Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari va bizni tasodifan ko'rib qolganlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun biz sizlarga 8 prinsip, ya'ni biznes rejangizda juda ham kerak bo'ladigan kitobni o'qib eshittiramiz, ya'ni audiosini. Albatta, bu kitobdagi foydali maslahatlar sizlarga juda ham kerak bo'ladi degan umiddamiz. Unda bo'lsa, bugungi 8 prinsip kitobini o'qishni boshladik. Aziz do'stim, reklama menejerlik deb nomlangan katta imkonlarga boy ajoyib biznesga xush kelibsiz. Mening maqsadim sizni mashhur Royal Mushroom o'quv tizimi bilan tanishtirish, to'g'ri yo'naltirish va sizni bu yo'nalishda rivojlantirish. 8 prinsip kitobi qanchalik muhim? 8 prinsip deb atalgan bu kitobcha qo'llanma sizga bu tijoratda ilk qadamlaringizni tashlashni o'rgatadi. Kitobchani o'qish jarayonida biznesingiz boshida o'z maqsadlaringizni belgilashni o'rganasiz. Maqsadlaringizning sirlariga voqif bo'lishni tushunib yetasiz. O'z mas'uliyatingizni aniqlashni o'rganasiz. Eng asosiysi, bugun bu vazifalarni ado etish uchun vaqt va quvvatingizni to'g'ri ishlatish yo'llarini anglab olasiz. Siz o'z tashkilotimga tezroq odam yig'ishim kerak deb shoshilmasligingiz kerak. Bu kitobcha sizga bo'lajak hamkorlaringizni to'g'ri tanlab, ularni hamkorlikka unumli shaklda taklif qilishni o'rgatadi. Bu biznesda siz na ilk va na oxirgi odam emassiz. Sizga qadar dunyoda bir qator odamlar bu ish bilan mashg'ul bo'lganlar. Ular orasida muvaffaqiyat qozongan ham, muvaffaqiyatsizlikka uchraganlar ham bor. Muvaffaqiyatli insonlarning sirlari shundaki, yaqin kishilarni hamkorlikka chorlashdan oldin ushbu kitobdan diqqat bilan o'rganishgan va ustozlarning maslahatlariga amal qilishgan. Muvaffaqiyatsizlikka uchrash sabablari 10 qadam. Kitobchasini o'rganmaslik, dangasalik bilan o'rganish va ustozlarning maslahatlariga amal qilmaslik. Bunday insonlar faqatgina 2 kishini biznesga taklif qilib, o'z faoliyatlarini tugatadilar, boshqa ish qilmaydilar. Oxirgi bizneslari xohlagan natijalarini keltirmaydi. Chunki ular bu biznes haqida noto'g'ri taassurotga ega edilar. Demak, agar bu ishga buyuk maqsadlaringizni deb kelgan bo'lsangiz, quyidagi muhim asoslarga diqqat qiling. Birinchisi, diqqat bilan 8 prinsip kitobchasini o'rganib chiqishingiz, faqat shu kitobchani va o'z ustozingiz ko'rsatmalariga amal qilishingiz kerak. Ikkinchisi, kitobchani o'qish jarayonida hech kim bilan, hatto yaqinlaringiz bilan ham bu ish haqida gapirmang va ishga taklif qilmang. Ular hali bilishmaydi. Siz hali tushuntira olmaysiz. Siz avval bu ishni o'rganishingiz kerak. Keyingina bo'lajak hamkorlaringizni tanlab, ularni ishga taklif qilishingiz kerak. Uchinchisi, o'ng va chap taraflaringizga bir do'st yoki qarindoshingizni hamkorlikka taklif qilib, qayd qilingandan keyin tezlik bilan o'z ustozingiz yordamida yangi hamkorlarga dars o'tishni boshlashingiz kerak. Ular ham bu kitobchani chuqur o'rganishlari kerak. Non voyxonani ochmoqchi bo'lsangiz, avval non yopishni o'rganing. Aziz do'stim, men sizning qanday ma'lumotga ega ekanligingizdan bexabarman. Ajabo, siz qanaqa insonsiz? Hayotingizda muvaffaqiyatli yoki muvaffaqiyatsiz inson bo'lishingiz mumkin. Sizning nima qilganingiz u kim bo'lganingiz ahamiyati yo'q. Meni kelajakda kim bo'lishingiz qiziqtiradi. Hayotingizni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, avval o'zingiz o'zgarishingiz kerak. 4-chisi, hamma narsani bilaman demang. Siz hali bu ishda hech nimani bilmaysiz. Shuning uchun siz faqat diqqat bilan bu kitobchani o'qing, o'zlashtiring. Asta-sekin bilimingiz oshib borganingizdan so'ng ishonchimiz komil, bu biznes muvaffaqiyatga erishasiz. 5-chisi, har qanday uzoq safar ham birinchi qadamdan boshlanadi. Agar bu ishga vaqt ajratmay, osonlik bilan yaxshi natijaga erishaman degan fikringiz bo'lsa, yaxshisi kitobchani o'qimay qo'ya qoling. Lekin hayotingizda hali dilingizga tugib qo'ygan katta orzularingiz va maqsadlaringiz bo'lsa, o'qishni davom ettirib, ko'rsatmalarga amal qiling. Tashkilotingiz rivojlanishi va daromadingizning buyukligi g'ayratingiz va ajratadigan vaqtingizning buyukligiga teng. Siz buyuk imkoniyatlarga boy biznesga ilk qadamlaringizni qo'ymoqdasiz. Sizni oldinda nimalar kutayotganini bilmaysiz. Muvaffaqiyatmi yoki muvaffaqiyatsizlik u inqirozmi? Lekin men sizning kelajagingizni taxmin eta olaman. Sizga maslahatim, bu biznesda g'alabalar qozonishingizga butun vujudingiz bilan samimiy ishoning va bu ishonchingizni siz biznesga taklif qilayotgan yaqinlaringizga ham yetkazing. 6-chisi, hech vaqt basketbol ustozi o'z shogirdlariga futbol sirlarini o'rgatmaydi. Futbol ustozi o'z navbatida shogirdlarini basketbolchi qila olmaydi. Siz reklama menejerlikni o'zda o'rganish
o'rganishni istaysiz. Shuning uchun faqat shu ishning sirlarini o'rganing. Bugungina bilgan bilimlaringizning bu biznesga hech qanday aloqasi yo'q, foydasi ham yo'q. 7-chisi, ayrim kishilar bu ishni jiddiy qabul qilmaydilar. Bu ish uchun na vaqt va na kuch sarflaydilar. Ular shunday fikrlaydilar: xarid qilish uchun va internetda ofisga ega bo'lish uchun kam mablag' sarfladim. Shuning uchun millioner bo'la olmayman. Aslida qilgan xaridingiz millioner bo'lish bilan hech qanday aloqasi yo'q. Millioner bo'lish, aziz do'stim, bu ishni avval o'zingiz yaxshi o'rganib, keyin bilganingizni hamkorlaringizga o'rgatishingiz uchun ajratgan vaqtingiz va g'ayratingizning qanchalik ko'pligi bilan bevosita bog'liq. 8-chisi, ko'pchilik bu ishning falsafa va mantiqini tezlik bilan tushunib, ishga jiddiy kirishib ketishadi. Lekin ba'zilar biznesni tushunmasdan hamkorlardan voz kechadilar. Bundaylardan rad javobini eshitgach, hech vaqt tushkunlikka tushib, ruhan ezilmang. Bizning biznesda bu bo'lib turadigan hodisa. Yaxshisi bu rad javobining asosiy sababini biling. Jiddiy ishlab, rivojlanib boring. Vaqt o'tishi bilan sizning muvaffaqiyatlaringizni ko'rgan bu yaqinlaringiz albatta sizga qaytadilar. 9-chisi, bu ish hozirgacha qilib kelgan boshqa ishlaringizdan murakkab va mashaqqatli emas. Ba'zilarining muvaffaqiyatsizligi ularning biznesni bilmasliklari yoki bu ishni tushunolmasliklaridagi emas. Buning sababi shundan iborat: ular bu ishning ko'zini bilishni istamaydilar va ularga ishlash umuman yoqmaydi. Bir kishining muvaffaqiyatsizligi butun biznesni qulatmaydi. Muvaffaqiyatga faqatgina ishning ko'zini o'rganib, to'g'ri ishlagandagina erishadi. 10-chisi, siz ishga jalb qilgan do'stingizning biznesdagi mas'uliyatlarini qabul qilishi, mahsulot xarid qilib, shirkatning namoyandasi holiga kelishi uchun muayyan vaqt ketadi. Shu sababdan boshqa tadbirkorlar kabi siz ham hamma vaqt sabr-toqatli bo'lishingiz kerak. Bu biznesda qisqa vaqtda boyib ketmaysiz, lekin g'ayrat bilan ishlab, sabr-toqat ko'rsatsangiz, albatta badavlat bo'lasiz. Savol: bu biznesda qanday qilib to'g'ri ishlash kerak? Kimlarni o'ng va chap tarafimizdan ishga taklif qilishimiz kerak? Ishga to'g'ri va unumli shaklda taklif qilish uchun tartib bilan ushbu 10 bosqichni, ya'ni 10 qadamni bajarishimiz kerak. Bu qoidalar oson, lekin oldinga siljish uchun juda kerakli. Bu 10 bosqich orzularingiz yo'lidagi muvaffaqiyat eshiklarini ochish uchun zarur bo'lgan kalitlarning tishlari singaridirlar. Har bir tishning borligi muhim. Agar bitta tish bo'lmasa, kalitingiz eshik qulfini ocha olmaydi. Shuning uchun har bir tishning o'ziga yarasha qadru qimmati, vazifasi bor. Siz bu bosqichlardagi har bir qoidaga rioya qilib, hamma talablarni ijro etishingiz kerak. Kirish: hozirgacha siz bilgan an'anaviy bizneslarda 2 arqada muvaffaqiyat kaliti hisoblanadi. Birinchisi, qancha ko'p aloqangiz, ya'ni tanishingiz bo'lsa, shuncha ko'p muvaffaqiyatga erishasiz. Ikkinchisi, qancha ko'p mahsulot sotsangiz, shunchalik ko'p pulga ega bo'lasiz. Reklama menejeri nomli bu biznesda siz hech qachon ko'p aloqaga va har doimgi mijozlarga muhtoj bo'lmaysiz. Barchani biznesga taklif qilaman va hamma bu tashkilot bilan hamkorlik qiladi deb o'ylamasligingiz kerak. Bu noto'g'ri. Bir o'zingiz hech qachon shahringiz yoki mamlakatingizning hamma fuqarolarini o'z tashkilotingizga taklif qila olmaysiz. Reklama menejerlikda muvaffaqiyatingiz faqat sotilgan mahsulotlaringiz soniga ham bog'liq emas. Tashkilotimda kimdir 2-3 mahsulot o'rniga 100 xil mahsulot sotib olsa, boyib ketaman deb o'ylamasligingiz kerak. Agar kimdir o'zining jamoasini rivojlanishi uchun 200 odamni biznesga taklif qilsa, uning bir o'zi shuncha odamga yordam bera oladimi va ularni o'qita oladimi? Ular ham o'z navbatida o'z jamoalarini rivojlantira oladilarmi? Albatta yo'q. Bu aqida bilan ish ko'rgan kishining o'zi ham, jamoasi ham tez orada vayron bo'ladi. Bizning biznesda bir haftada bo'yib ketishingiz imkonsiz. Shuning uchun faqat ko'proq odam to'plashga va birdaniga ko'proq mahsulot sotishga shoshilmang, urinmang. Agar siz bo'yishni xohlasangiz, o'z hamkorlaringiz bilan birgalikda kundan kun yanada rivojlanishi va ularning har biri yanada ko'proq ish haqqi, ya'ni pul olishlari uchun g'ayrat qilishingiz kerak. Jamoangiz bo'yisagina siz bo'yisiz. Ishning ko'zini biling. Fikringizni
mana quyidagi ikkita nuqtai aqida bilan o'zgartirishingiz kerak. Birinchisi, ishonch doirangiz bilan hamkorlik qilishni o'rganing. Siz 100 kishiga birdaniga ta'sir qila olmaysiz. Ularning hammasini bir ishga ishontira olmaysiz va hammasini o'z jamoangizga jalb qila olmaysiz. Lekin ishonamanki, albatta 3, 4 yoki 5 kishi sizga to'liq ishonadi va siz ham ularga ishonasiz. Hayotingizda siz sevadigan, chin dildan baxt va omad tilaydigan 2tadan 5tagacha tanishga egasiz. Bu odamlar sizning ishonch va ta'sir doirangiz deb ataladi. Men ilk bor bu biznesni boshlaganimda o'zimning chap tomonimga dadamni, o'ng tomonimga esa onani taklif qildim. Faqat shu ikki kishini taklif qildim. Ular mening taklifimga shunday javob qaytardilar. Agar siz bu ishni yaxshi biznes ekanligiga ishonsangiz, biz ham bu haqiqatni qabul qilamiz. Bu holatni quyidagi misolga o'xshatsa bo'ladi. Siz kinoteatrda ajoyib bir film tomosha qildingiz. Bu film sizda juda katta taassurot qoldirdi. Qiziqarli va foydali. Bu filmni eng yaqin do'stlaringizga, oila a'zolaringizga va samimiy kishilaringizga so'zlab berasiz. Bu filmni albatta ko'rishlari kerakligini ta'kidlaysiz. Ular sizga ishonadi va shu filmni ko'rishga intilishadi. Agar film yomon bo'lganda edi, siz uni yaqin kishilaringizga tavsiya qilmagan bo'lar edingiz. Bizning biznesda ham xuddi shunday. Ajoyib biznesga avvalo eng qadrdon ishonch doirangizni taklif qiling. Ikkinchisi, ko'p sotish ko'p pul topish degani emas. Reklama menejeri biznesida millioner bo'lishni istasangiz, o'zingizni unuting. Har doim chap va o'ng tomoningizni taklif qilgan yaqinlaringiz foydasini o'ylang. Ularning ishi qanchalik mukammal o'zlashtirayotgani haqida o'ylang. O'rganib ularga ham o'rgating. Siz bu ishda qanchalik qat'iy, samimiy va jiddiy bo'lsangiz, ular ham sizdan ibrat olib, sizning yo'lingizdan borishadi. Sizni kopiya qilishadi. Ularga ham o'zlarining chap va o'ng tomonlariga biznes sirlarini o'rgatishlariga bosh-qosh bo'ling. Yordam bering. Komandangizdagi shogirdlar foydasini ko'zlang. Ular qancha ko'p foyda ko'rsalar, shuncha ko'p qiziqishlari ortadi va yana ham ishonch va g'ayratlari ortadi. Mana shu aqidani o'z jamoangizda yaxshi yo'lga qo'ysangiz, yaqin kelajakda siz ham jamoangiz ham orzu qilgan daromadlaringizga yetasiz. Faraz qilaylik, ikki tomonlaringizni qurish uchun bir oy vaqtingiz ketsin. Ularga ishni o'rgatish va ularda ham chap va o'ng tomonlar paydo qildirish uchun yana bir oy o'tsin. Ikkinchi oyga kelib, sizning komandangizda 6ta shogird bo'ladi va ularni tarbiya qilishda siz yakka emassiz. Sizning ikki tomoningizdagi do'stlaringiz va sizni biznesga taklif qilgan ustozingiz sizga yordam berishadi. Ya'ni, o'zingiz bilan birga 3 kishi, 4ta yangi hamkorlaringizga o'z o'ng va chap tomonlarini tashkil qilishga yordam berasizlar. 3-chi oy komandangizga 8 kishi qo'shiladi. 4-chi oyda 8 kishi yordam berasizlar. Shunday qilib 16 kishi bu biznes imkoniyatlaridan foydalanish uchun sizning komandangizga qo'shiladi. Agar shu tartibda yordam bersangiz, 10 oyga borib chap tomoningizda 1023 kishi va o'ng tomoningizda ham shuncha kishiga ega bo'lasiz. Bu 2000 dan oshiq hamkor degani. Bir yildan keyin aynan shu oyga kelib 5000 kishiga ega bo'lishdi. Bir yildan keyin aynan shu oyga kelib 5000 kishi iste'molchi bo'lishni xohlaysizmi? Albatta, hamma istaydi. Maqsadlaringizga yetishni istasangiz, ishonch doiralaringizni kengaytiring. Sindildan, yurakdan ishlang va ularga ham ishonch doiralaringizni kengaytirishiga yordam bering. Faqat shundagina biznesga muttasil rivojlanish mumkin. Agar chap va o'ng tomoningizda 5tadan millionerga ega bo'lsangiz va ular sizning yordamingizda baxtli bo'lsa, ishoning, siz ham baxtli bo'lasiz. Hatto ulardan 2 barobar ko'proq pul topasiz. Ko'ryapsizmi? O'zingizning puldor bo'lishingiz emas, ikki tarafingizda lider rivojlantirishini o'ylab ish tutsangizgina bu muvaffaqiyatlarga yetasiz. Birinchi prinsip: orzu, maqsad belgilash. Barcha omadli insonlar oldilariga aniq maqsad qo'ygandan keyin ish boshlaganlar. Chunki nima xohlashingizni bilmay turib, umuman hech narsaga erishmaysiz.
uchun benzin qanchalik muhim bo'lsa, inson uchun ham maqsad undan ham zarurroq. Mashinada benzin bo'lmasa, u yurmaydi. Agar sizda ham aniq maqsadlaringiz bo'lmasa, reklama menejerlikdagi birinchi qiyinchilikka uchraganingizda yo'q, bu ishni tashlab yuborasiz. Bu ishni boshlashdan oldin hayotda nimalarni orzu qilishingizni belgilab oling. Nimalarga erishishni, kim bo'lishni, qanday joyda, kimlar bilan umr ko'rishni dilingizga tugib qo'ygansiz. Bugunoq o'z maqsadlaringizni bir daftarga yozing. Orzularingizning yozilgan ushbu daftar har doim yoningizda bo'lsin. Qanday qiyinchiliklar sizni bu ishga boshlab keldi? Nima sababdan? Bu ishda albatta muvaffaqiyatga erishishingiz kerak. Meni aynan bu ishni tanlashimning birinchi sababi pulsizlikdan charchadim. Bu biznes orqali hayotimda o'zim xohlagan hamma narsaga erishishni istayman. Men dunyo kezishni yoshligimdan beri orzu qilaman. O'zim, oila a'zolarim va qadrdonlarimning ko'ngildagidek yashashlari uchun bu biznes tufayli yetarli miqdorda har haftalik daromadlarga ega bo'lishim kerakligini bilaman va bu natija uchun ishlayman. Nima maqsadda biznesni boshlaganingizni bilishingiz shart. Hamma boshlash sabablaringizni ham orzularingizni yozgandan keyin o'sha daftarga yozing. Ko'zingizni yuming, tinchlaning va tasavvur qiling. Har oy o'z pullaringizni xohlagan narsangizni olishni istaysizmi? Ko'nglingiz nimalarni xohlayapti? Aqlingizga kelgan hamma xohish va orzularingizni yozing. Maqsadlaringiz ish uchun sizga ilhom baxsh etadi, ya'ni ruhlantiradi, zavqlantiradi. Qilgan daromadlaringiz bilan nimalarga ega bo'lmoqchisiz? Shularni aniq yozing. Ular necha pul turadi? Qachongacha har bir orzularingizga erishmoqchisiz? Aniq vaqtni va sanasini yozing. Esingizni bir joyga yig'ing. Endi diqqat bilan ishlashingiz kerak. Vaqti kelib sizning chap va o'ng yo'nalishingizga ikki kishi albatta keladi. Bu bilan na siz va na ular bo'yib ketsada, bu bilan siz ham ular ham millioner bo'lmaysiz. Shuning uchun ikkala odamingiz kelgandan so'ng ular bilan o'tirasiz va maqsadlaringizni yozasizlar. Ularga quvvat baxsh eting va ilhomlantiring. Bir-biringizni hurmat qiling va o'xshash maqsadlaringiz yordamida kuchli bir jamoa, ya'ni komanda tuzing. Agar shu ishni ijro etsangiz, sizning yordamingizda kuchli bir komanda harakat qilib, tashkilotingiz asta-sekinlik bilan oldinga harakat qilib boradi va rivojlanadi. Barcha hamkorlaringiz buyuk orzusi, maqsadi bor. Ular biz bag'ishlagan ilhom va ishonch bilan darslar va yo'l yo'riqlar yordamida maqsadlariga olg'a intiladilar va erishadilar. Siz va jamoangiz bo'lajak millionersizlar. Hech narsa xohlamasangiz, hech narsaga erishmaysiz. Ikkinchi prinsip: mas'uliyat, burch va vaqt. Har bir insonning istaklari va maqsadlari bo'ladi. Lekin yer yuzida juda kam insonlarning o'zlarini xohish va maqsadlarini ortidan quvadilar. Nima uchun shunday bo'ladi? Reklama menejerlik bu kelajagimizning biznesi. Bu kalit planetamiz insonlar uchun baxt eshigini ochadi. Biznesmenning go'zal va jalb qiluvchi tomoni bu biznes hammaga boylikka va boshqa maqsadlarga erishish yo'lida keng imkoniyat beradi. Savol: shunday ekan, nima uchun bizning biznesda hamma ham muvaffaqiyatga erishmaydi? Tasavvur qiling. Fohishlaringiz yulduzlar kabi osmonga yopishtirib qo'yilgan va har kuni boshingiz ko'tarsangiz ularni ko'rasiz. Siz hamma xohishlaringizni qog'ozga yozdingiz. Faraz qiling, siz ularni yozish bilan osmonga ilib chiqdingiz. Siz orzu umidlaringizga yetish uchun osmonga uchishingiz kerak. Buning uchun sizda qushdagi kabi qanot bo'lishi kerak va u qanotlar yordamida osmonga ko'tarib orzu umidlaringizga yetasiz. Bu biznesdagi birinchi qanotingiz bu sizning mas'uliyatingiz va vazifalaringiz. Ikkinchisi, biznes uchun sarf qiladigan vaqtingiz. Qush yerdan ko'tarilishida qattiq qanot qoqib, katta kuch sarflaydi. U asta-sekin katta tezlikka erishadi. Qush qanchalik ko'p qanot qoqsa, shunchalik balandga ko'tariladi. Siz ham biznes bilan yangi tanishishingizda o'rganish uchun vaqt, kuch va asab maqsad
maksatlaringiz yerish olmaysiz. Bugun astoydil ishlang va kelajakka ishonch bilan boring. Ijobiy, ya'ni musbat fikrlar qiling. Ilhom beruvchi suhbatlarga qatnashing va liderlaringizdan sizga yordam berishlarini so'rang. Qat'iy va buyuk qaror qabul qiling. Mas'uliyatingizni tan oling, burch va vazifalaringizni ham qog'ozga yozing. O'z dunyoyingizni o'zingiz qurasiz. Avval qanaqa muhitda va qay shartlarda yashashni xohlashingizni muayyan qiling. Keyin kelajagingizni qurish uchun